Men ismim Nilüfer. Men Andijon viloyatida tadbirkor, hunarmand oilasida dunyoga kelganman. Oilada 3 ta farzand, 2 o'g'il, 1 qiz, akam, ukamlar va men. Biz oilamizda adam oyimlar qarindosh bo'lgan sababli, endi Alloh berilgan sinovi ko'z bo'yicha nogironmiz. Men ko'z bo'yicha 1-chi guruh nogironi, ko'zim ojizman. Akamlar ham 1-chi guruh nogironi, ukamlar 2-chi guruh nogironi. Men ko'zim ojiz bo'lib tug'ilganimdan hech qachon nolimayman. Allohga shukr. Turmujam sog', oyoq-qo'lim but. Adam oyimlarga farzandlarni boshqa bolalar uyiga topshirib, sog'lom farzand olib boqinglar degan takliflar ham bo'lgan. Adam oyimlar biz farzandimizni 10 ta sog'lom farzandga alishmaymiz deb javob berganlar. Farzandlarimiz nutqi ravon, aqli hushi joyida, ko'zi ojiz bo'lgani bilan deb bizani juda yaxshi katta qilganlar. Allohga shukr. Dadamlar ishlab chiqarish bilan shug'ullanardilar. Onamlar hunarmandchilik bilan. U vaqtda zirinam ozgincha ko'zim ko'rgan bo'lgan tug'ilganimdan. Quyosh yorug'ligida bemalol ish qilardim. Kechqurunda qorong'u xonalarda sal soya joylarda ko'rmas edim. Shunda qo'lim bilan onamga ish chiqarib berardim. Keyin voyaga yetdim. 21 yoshimda turmushga chiqdim. Taqdirim o'xshamadi. Ajrashdim 3 oy yashab. Turmush o'rtog'im aqliy tomondan nosog'lom bo'lganlar. Yana hunar ishlarimni davom ettirdim, hunarmandchilik davom ettirdim. Zirinam bo'lgan vaqtda Qur'on o'qiganman. Toshkentga ko'zim zirinam kamayishni boshlagandan keyin madrasaga o'qishga keldim. Qo'l bilan Qur'onni o'qish o'rganish uchun madrasada o'qidim. O'qishni tamomladim. O'zimga o'xshagan ko'zi ojiz insonlarga qo'l bilan Qur'on o'qishni o'rgatdim. Shunda bizaga kitoblar bilan ta'minlaydigan inson meni yoqtirib Andijonga sovchi bo'lib borib uylandilar. Men turmushga chiqdim. Turmushga chiqishdan oldin men baxtli hayot kechiraman. Baxtli yashayman. Farzandlarim bo'ladi. Umrimni oxirigacha o'sha inson bilan baxtli umr kechiraman deb niyat qilganman. Hech qachon hech kim baxtsiz bo'laman yo faqat farzand ko'raman deb turmushga chiqmaydi. Turmushga chiqqanimdan so'ng u inson ayoli bor ekan, ayolim yo'q deb nima maqsad, nima niyati bo'lgan o'zi biladi, menga qorong'u. Ajrashmagan ekan. Mana qiyinchilik kunlarim o'sha kundan boshlandi. Men kvartirada qolib ketdim. Men o'sha homiladorlik vaqtimda ko'zim ko'rishi 0 ga tushib qolgan. Zirina 10 yil davomida pastlab, 10 yildan keyin turmushga chiqib, qiyinchilik, siqilishlardan doktorlar menga asabiylashish mumkinmas, siqilma deb ko'p aytishardi. Ko'zim ko'rmay qoldi. 200 dollar kvartirada o'zim yolg'iz, qornimda 2,5 oylik homilam bilan qolib ketdim. Hech qachon ayollarga, qizlarga maslahatim ayolim bilan ajrashganman deb ayolini yomonlagan erkakka turmushga chiqmanglar. Bunaqa insonlar 100% emas. Boshqa insonlarga, boshqa erkaklarga bu gapim ta'sir qilmasin. 100% dan 10-20% insonlar shunaqa bo'lar ekan. Men ko'chaga chiqishga qo'rqadigan bo'lib qoldim. Bir kun ko'chaga qaynonamlarga bordim, chaqirishdi meni. Borganimda meni bolamni adasi urdilar. Uni eshitib 2 ta ayoli kelib, meni bolamni o'ldiramiz deb urishdi. Ular urgandan keyin men homilamga Allohga shukr ta'sir qilmadi, chunki men Allohdan so'rar edim shu farzand tug'ilishini. Qiyinchilik bo'lsa ham sabr qilib yashadim. 5,5 oylik homilamda men 5 kun 15 dekabrdan 20 dekabrgacha ko'chada qoldim.
Ma Allohdan so'rardim. Ma o'zim yolg'iz bo'lsam, Allohim, sabr qilaman. Qornimdagi bolam bir norasida, sen bergan ne'mat, buni saqlashim kerak, o'zing asragan deb Allohga iltijo qilardim. Sabr qildim. Masjidlarning yoniga tasbih, to'pila sotgani borib, tirikchilik qilib, kvartira to'ladim. Andijonga borsam, men kundoshlarimdan kalta yeganimda onam eshitib infarkt bo'lganlar. Ayol kishi qiz bola birovni xasmi, turmushga uzatilgandan keyin sabr qilib o'sha yerda yashash kerak degan gaplarni ko'p eshitganman. Onam ham sabr bilan 3 ta nogiron farzandni voyaga yetkazdilar. Akam, ukam adamlarni yuzini yerga qaratishni xohlamadim. Ikkinchi turmushidan qaytib keldi degan isnod ularga tamg'a bo'lishini xohlamadim. Nimaki boshimga qiyinchilik esa, sabr qilib, ko'nib yashadim. Yunusobodda xo'jayini vafot etgan 2 ta farzandi bor ayol, ani farzandim dunyoga kelguncha 5,5 oydan o'tgan homilam bilan qaradilar. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Men 2022 yil 9 aprelda Ramazon oyida farzandimni dunyoga keltirdim. Farzandim tug'ilgan o'g'il farzand dunyoga keldi. Farzandim tug'ilgandan keyin 2 kundan keyin menga telefon bo'ldi. Telefon ko'tarsam bir ayol, singlim, sizga bir aka uka, yana bir inson zakoti bor ekan, uy olib berish niyati bor ekan, siz uyingiz yo'q ekan, rozimisiz deb menga telefon qilishdi. Men bu gapni eshitib yo yig'lashimni bilmayman, shok holatga tushib qolganman, chunki bu kun bo'lishiga men ishonar edim. Allohim niyatlarimga yetkazishiga ishonar edim. Niyatlarim amalga oshdi. Allohga shukr, uyli bo'ldim. Farzandim bilan qishli kunlarda ko'chada qolmadim. Farzandim tug'ilgandan keyin yangi uyga ko'chib chiqdim. Allohga shukr. Farzandim 2 yosh bo'ldi. Ko'zlari sog'lom. Ko'rgan ko'zlar quvonadigan, aqli raso. Meni ko'chada bemalol 2 yoshli bola olib yuradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida men kuchli ayol loyihasi boshlangan ekan. Bu haqda men qo'shnimdan xabar topdim. Qo'shnim shu loyihada 3-chi mavsumida ishtirok etdilar. Men keldim 4-chi bosqichga, men kuchli ayol loyihasiga, proyektiga keldim. Bundagi taassurotlarim ichki ishlar xodimalaridan, Alloh rozi bo'lsin, bizga shunday shart-sharoitlarni yaratib, hayotda o'z o'rnimizni, oilada o'z o'rnimizni topishimizda yordam berishib, tushkun holatdan, tushkun kayfiyatdan chiqarib, psixologlar trening o'tkazishdi. Ulardan Alloh rozi bo'lsin. Bu men kuchli ayol proyektiga boshqa ayollarni ham kelishini xohlayman. Erkaklarimiz qarshilik ko'rsatmasin. Men kuchli ayol loyihasi bu erkaklardan ustun bo'lib, ayol kishi kuchli bo'lib ketadi degani emas. Ayol kishi oilada, hayotda o'zini o'rnini topadi. O'qishli, ishli bo'ladi.